Assalomu alaykum, Zanjir Bey Uskuna hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning juma kuni. Hammaga juma ham muborak bo'lsin. 2-fevral 2024-yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchog'oy mahallasidamiz. Ya'niki Zohirjon akamizni xonadonlar kelganmiz. O'tgan safar ko'rgandinglar, ana shu yerda Qirg'izistonni ovozlarni ko'rsatuvdik. Qarang, Alloh xush kelgan. Bir kunda kunmas soxota soxotda bir soxotda egalarni topib ketdi. Ekraningiz o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarni birinchidan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka ukalar, bizda har kuni bilasizlar, kamida 3-4ta Allohga shukr shunaqa videolar chiqadi. Qirg'iziston novoslari, Rossiyadan kelgan novoslar, Qozog'istondan kelgan novoslar asosan sizlar chiqarib boramiz. Mana ko'pchilik aka ukalarim so'rashtiruvdi, Qirg'iziston novoslardan chiqaring deyish kelgan akalarimizga. Mana tem bo'li Zohirjon aka mollar nimaga kelmay qo'ydi, kelsa chiqaring degan aka ukalarimizga keldi. Zohirjon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lar, shukr. Katamasiz. Zo'r aka. Assalomu alaykum, obunachilar. O'tgan safar jitcha ishkar qo'ydingiz-a, telefonni o'chirib, aka. Ha, endi. Mayli. Ha, xudo xolosa. Aka, soni nechta bitta hozir obshi? 13 ta. 13 bosh. Dastavkalarimiz bor aka. Bor aka, dastavka. Mashina turibdi. Yuklar deganda paytda sraz yuklanadi. Xudo xolosa, bu yerda endi razmeriga, katta kichik aralash. Qirg'izistonni qayerdan kelgan bu qullar aka bular? Alabuqaniki aka. Alabuqaniki. Hammasi o'zingizlar bilasizlar, hurmatli aka-ukalar, Qirg'izistonning novoslari asosan go'sht yo'nalishidagi novoslar. Hozir eshityapman, lekin o'zim ko'zim bilan ko'rmadim. Pashta 70%gacha go'sht beryapti, deyshyapti. Qirg'izistonning novoslarini ham asosan haqiqatdan go'sht yo'nalishidagi buqalar bular. Jonivorlar. Ozgina boqsangiz, olov go'sht bo'lib tayyor bo'lib qoladi. Zohirjon aka, qaysi tomondan boshlaymiz aka? Ko'rsatib bir boshdan boshlaymiz. Bir boshdan boshlaymiz, mana shu yerdan. Mana shu yechib bitta ko'rsatamiz. Ko'rsatayim aka. Bo'ldi. Xudo xolosa, sekin-sekin nomlarni ekranga yozib qo'yamiz. Ekranda bo'ladi. Aloqa chiqodasizlar. Dastavkamiz qanaqa bo'ladi aka? Qanaqa yo'llar bor aka? Toshkentgacha dastavka qilib beraveraman. Bitta olsa hammi? Bitta olsa ham Toshkentgacha dastavkalarni qilib berishadi. Xudo xolosa. Sekin-sekin. Eng kichik yansi mana shu. Mana shu. Nechi kilo chiqib qoladi u? Juvoy bo'lsa. Bilmadim endi aka. 300 kilo oshiqda. Loy. 300 kilo oshiq chiqsam, xudo xolosa. Yo'g'on mol u, qara. Yo'g'on ekan lekin jonivor. O'tgan safardan bitta mana shunaqasi bo'ladi-da. Bu boshqacharoq, undan ham boshqacharoq. Bitta yurgizib ko'ring shekin aniq. Botib. Yuching. Ana, arqa oldilar, hamma tomonlarini. Yebishlar, sog'lig'i zo'r-da. Behijolat aka, sinab ko'rdim hammasini. Qo'pol bo'lsa maxluq yashir degan narsa yo'q-a? Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma yo'q dezinfeksiya qilingan zo'r. Toza mollar, unaqa bozor-mozordan kelmagan. Bo'ldi. Aka, necha pul aytyapsiz endi bunga? Bunga aka 13 million kami bor. 13 million kami bor. Ras berganga 12 millionga berasizmi? Qo'l tushyapti, shunda qo'lingiz bitta uzganda. Astoydil ishqvoz bo'lsa beraman. Ishqvoz bo'lsa, boqaman deganga. Bo'ldi. Endi qaysini yechamiz? Buni sherigimi? Bu yo'q, bular. Mana shu ikkovi sherik bo'laveradi. Ikkala sherigi? 13 milliondan kelishtirib beraveraman ikkovi. Xo'p, ikkalasi 25 ga berar ekansiz-a? Jipiga bitta olsa, xudo xolosa. To'qol deysizmi bo'lmasa? To'qol deysan aka. To'qol sheriklar qaysilar? Yo'q, to'qoldi o'zini nima qilavering? O'zini, keyin bular addeni, bu ikkalasi shekilli. O'zi sal zoti ham boshqacharoq. Smeshin variant shekilli. O'tgan safar bir kishi olib qo'ydim aka. Ha, bir kishi oldi hammasini. Andijon, a? Adashmasam. Andijon, mashalloh. Ana buqa, xudo xolosa. Zo'r bu ham. Ayoqlar hamma tomon yaxshi. Yebishlarni ko'rdingizmi aka? Yebishlarni ko'rdim. Zo'r yebichi, behijol. Behijolat. Bo'ldi. Ajoyib bo'l. Nechi pul deymiz aka bunga? Buni o'zini 13,5 bo'lsa beraveraman aka. Buni o'zi 13,5 bo'lsa beraveraman. Bir o'zini olaman degan odamga. Jitcha xayr qilib bersangiz, sunnatiga. Biron o'tib beraman aka, lekin o'tib beriladi. Endi aytilgan narsa. Qimmat kelgan narsa, ajoyib narsa lekin. Ajoyib-a? Eti ham yaxshi, sallog'liga qarang. Bo'ldi. Unaqa oroqdiroq mol emas. Jonivor. Itlari ham yaxshi. Xo'p, bo'lsa telefon qilaverar, kelishtirib beraman. Yana bitta savol aka, bu yerda kurak yorgani bormi yo'qmi? Endi boshlayaptimi? Endi yorgan bo'lsa kerak, ochib ko'rganim yo'q, lekin o'zi kurak yorishga kelgan hammasi. Yoshi katta, misol yemlaydigan mollar hammasi. Unaqa kichkinasi yo'q. Uzoq boqsa to'roy, a? To'roy. Uzoq bo'lsa. Mallani yechib bering aka. Mana shunimi? Aha, ana shu nechinchi chipdi? Ko'raylikchi jonivorni. Arqa oldi, kelishgan, mana nima deydi, dumba solish boshladi. Mana shu toza shved qirg'iz mollari haqiqiy. Qirg'izistonniki deng? Sortlari zo'r, Qirg'izistonning. Qirg'iziston buqalari. Mana, mana qarang, u yelka, sekin yelkani ochishni boshlagan. Xudo xolosa tishni ochib olsa, bu yog'ini
qo'shamiz. Muhimi yuvosh suzmaydi, unaqa qilmaysiz-ku, ha? O'sha tomonlar yaxshi ekan ovozlarni. O'zi bilasiz, Qirg'iziston ovozlari naqa. Naqa shaytonlik qilmaydi, boshqa qilmaydi. Voy jonivor. Zo'r xudo xolasi. Sojon aka, bunga necha pul taklif qilamiz endi? Bunga aka yur. Necha pul? 14 yarimdan kelishtirib beramizda bular. 14 yarimdan, ha? Mana sherigimi qora, bunisi? Ikki uni bu olsa kelishtirib beraveraman. Ikkalasi 28 ga ketaveradimi? Ketaveradi, ha. Xudo xolasa. Ikkovi bo'lsa ketaveradi. Ikkalasi bo'lsa ketaveradi. Agar bittadan bo'lib qolsa-chi? Bittadan bo'lib qolsa endi bunisi arzonroq, mana bu shveti ozgina qimmatroq. Qimmatroq, ha? Menimcha taxmin qilyapman. O'tgan safar syomkaga kirganimizda 2 ta 3 tadan par-par qilib qo'ygandingiz. Mana shu uchalasi bitta shekilligi. Bo'laveradi, uchov par bo'laveradi. Uchalasi bir par bo'laveradi, xudo xolasa. Bundan mashinani yechib bersangiz yaxshi bo'lardi. Qizildimi? Aha. Bunimi va qizildim, farqi yo'q. Qaysi biri o'ng bo'lsa yechavering. Qorani ham yechaver, narigini ham. Ikkovini ham yechaver. Ikkalasini ham yechavering bo'lsa. Ikki tomonni bunday ko'rsatib beraveramiz. Qaysi birini yechsangiz yechavering. Narigini ham yechavering ekansiz. Keling. Ana bu qolar, xudo xolasa. Voy voy. Ana tinoq ichida nima? Titkamagida deydi aka. O'shanda qiladiganda ular, ha? Mashalloh. Butun stakan tuyomonlar, oyog'i ham baquvvat. Zo'r, xudo xolasa. Mana ustalarda nima ko'rsatib qo'yaman. 350 lik tepasiga bulashamizmi? Endi tortilmagan lekin. Tortilmagan, lekin xudo xolasa, balki undan og'ir ham chiqishi mumkin. Kam ham chiqib qolishi mumkin. Lekin xudo xolasa kam chiqmaydi bu. Kam chiqmas. Ikki totingchi? Toting, toting, toting. Kengroq joylarga tortib, sekin ko'rsataylik-da uni ovozlarni. Jonivor. To'xtat, to'xtat. Bitta aylanib beringchi. Ana. Mashalloh. Ana ovoz. O. Da xolasi. Zo'r bu. Yo'jana kim tiydala berasiz menda aka? Bo'ldi, bo'ldi. Bitta qomatini ko'rib qo'yaylik-da yigitlarni. Mana buni qarang. Yetalayan aka. O. Mana shundaqasidan. Mana bu qani. Bo'ldi, qaytaveramiz. Zora jonivorlar. Nima deysizlar akalar? Kachoylarga. O! Nech pul aka? Uchalasiga. Uchalasiga ham shu 14 yarimdan baho aytaman. 14 yarimdan aka. Kami bor-a? Kamini qilib beramiz, xudo xolasa. Mana shular o'zi bir joyga ketaveradi bu ham. Bu ham ketaveradi qo'shilib. Bu ham qo'shilib ketaveradi. Ularga sherigi? Ha, endi o'zi ozgina sal qimmatroq, mayli, qo'shib beraveramiz, ish qo'yib. Qo'shib beraveradi. Buni o'zimi yoki bu hammi? Mana shuni o'zi. Mana shuni o'zi, mallani o'zi. Mana akalar, xohlaganlarga buni ham mana 4 ta jup bo'lib ketaveradigan akalar, xudo xolasa zo'r. Unaygi nechinchi sotdilar? Mana shu nechinchi? 4-chi. Bu qani? Erinmasangiz buni ham yechavering. Erinish bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, bexijolat. Xudo xolasa. Albatta. Mana bir. Ana jonim, tursonmi bu, ha? Bechoralar charchoqda. Chatodan chiqib qolgandan keyin ishtahasi ochiladi, boshqa bo'ladi. Yeb ichishi zo'r ekan lekin. Sinovdan o'tdi, ha. O'zim bir kun bir sutka bo'lga yo'q, lekin yaxshilab qaradim. Bo'ldi. O'zimizda ovqatlarni zo'r yeyapti. Xudo xolasa. Silos veri ko'rmadingizmi aka? Yo'q. Chunki Qirg'izistonda silos hozir kamroq ekanda, endi silos ko'tyaptida ular. Shunga aytgan silosni tanidim, tanimadim. Yo'q, yedigan lekin. Yedi. Somon zo'r ekan ishtahasi. Bo'ldi, bu yoqqa olib keling, asadlar. Bitta bu yoqqa qolgin, to'rtinchi. Aka, siz ham sekin orqasidan kelaverasiz. Sekin yugurtirib. Voy. Bitta o'zini xotiga qo'yib beringchi. O'zini xotiga qo'ying. Mashalloh. Ana novoz. O'zini xotida turganini ko'ryapsizmi? Asalni sutatib o'ling, nagini ko'ramiz endi. Bunga necha pul aytamiz, Zojon aka? Bunga aka. Bunga balat gapirmaymiz aka. Necha pul? O'sh 15 dan kelishtirib beraman. Hayron qilib berasan, bo'lmasa. Bo'ldi. Telefonimizda xafa bo'lmaysizlar kerak. Faqat siyonga payta jiring dedi, lekin ola olmaymiz. Ana jonivor. Mashalloh. Ana tizichi. O, ana. Zo'r. Uzun ekan buningiz aka? Ha, bu uzun. Gazli novoz ekan. Toza shvetlar. Xudo xolasa. Xiramas. Endi shundoqqina kelamizda. Mashina nechinchi? Вообще qarab kam ekan bu ham, ha? Qani? Keyin aka hisoblab turing. Общий hammasiga bitta narx aytamiz, ha? Общий hammasiga bitta. Bu yoqqa torting. Bu yoq kengroq ekan. Aqa topib oldingiz, bo'laveradi, farqi yo'q. Nagina bechoring.
Amına qarang. Vau. Tilkilib qolgan asosan bu yelkalarni yoyib bo'libdi. Divanga o'xshab tek kisib qopdi. Toting, toting, toting ozgina. Ozgina totib bering. Amına qarang. Jonivor. O'zini xotiga qo'yib olamiz. Zo'r xudo xolasi buqa. Maşallah. Oqtim shu oq quloq jigar variantlarida. Nechi pul endi, nima? Sojon aka? Taklif. Aka, buni o'zini ish qovozi bo'lsa 16 millionga beraveraman. Ish qovozi bo'lsa? 400 kilo oshig'im bor. Bitta aylanichi. Mana qarang. Bu ular uje xudo xolasi. Ularni 2 oy boqsa ham yetadi. 2 oy ya, uzoq ha. 2 oy boqsa yetadi. Endi buni biz kelyapti sherigi. Ukasi. Ukasi? Ugaxona. Aynen 4 soniya. Buni ham ko'rsatavering. 4 burchak narsa. Xudo xolasi. Bitta qo'yib olingchi o'zing xotiga. Cha! Ketdi. Oldini ko'taraman deyapti, jonivor. Bunga necha pul aytdingiz aka? Burusiga bonusini realni oladigan odam bo'lsa 15 ga beraveraman. 15 ga? Ha, unaqa 16 kami bor. Endi deb gapirib o'tirmayman, 15 bo'lsa sotib yuboraman. Oxirgi narx aka? Ha, shunaqa. Oxirgi. O'zini olaman degan odam bo'lsa. Qorani yechib bitta yetalayinchi. Qorani, yomon toni toza ekan buni ham, ha? Jonivorni. Kurak yormagan emas adlar bular? Yormagan. Vay, ko'kdaylik, ha, bo'yinni qarang buni. Mana buni qarang. Yetalang, yetalang. Vay. Chopog'on ekan bu, xudo xolasi. Ana novoz. Ishqvoziga kelar. Nechi pul? Bunga aka 16 yarimga beraveraman. 16 yarimga, ha? O'zini. Bo'ldi, bog'lading. Endi o'shaga, aka. 13 taga bitta narx, xudo xolasi. 13 taga aka. Xo'sh. Hammasini bir joyga bo'lsa aka. 14 million 200 mingdan beraveraman. 14 dan to'ppa-to'g'ridan bersa-chi? Yo'q, unga sal to'g'ri kelmay qoladi. Nimagaki, Sanjar aka, mana shu ikkita xolosda kichrog'i. Mana ikkita xolos, ha? Qolgan hammasi katta. Ha, buni tutib. Endi bir joyda olganini hisobga olib, hali kelishtirib beraman. Kelishdik. Loyim kelgan odam birinchi o'rinda ko'rib olsin aka. Kelib ko'rib, ustida joyini ko'rib olsa, xudo xolosa, ha, maza qiladi. Hurmatli aka, ukalar, o'sha gap. Kelib, ko'rib, ustida oling. Birinchi o'rinda. Mollar holati, lekin kelganingizdan keyin ish qozib qolasiz. Bu mollarni ko'rganingizdan keyin, "Oh" deysiz. Bozorda ham bunaqa narx yo'q-ku, deysiz-da, sekin harakat qilaverasiz. Bozordan arzon aka, xudo xolosa. Kelishtirib beraman. Xudo xolosa. Hurmatli aka, ukalar, shunaqa gaplar. Qo'yiladigan nomerda bitta nomer qo'ying, ikkitami? Bitta yetadi. Bitta yetadi, ha? Bo'ldi. Bitta nomer qo'yib qo'yamiz. Akamiz bilan aloqa chiqib qolasizlar. Lokatsiyalarni tashlab berishadi. Telegramdan, WhatsAppdan yozsanglar, lokatsiyani tashlab qo'yishadi. Yoki Telegramdan, WhatsAppdan lokatsiya tashlab qo'ying. Siz yoki lokatsiya yozib qo'ysangiz, o'zingiz tushunasiz-ku, lokatsiya tashlab qo'yasiz. Xudo xolasa kelishaveradi. Sojon aka, boshqa mollar yo'qmi? Yo'q, boshqa yo'q aka, hozircha yo'q. Xudo xolasa. Endi bir kunda yana keladi, xudo xolasa. Bo'ldi. Siz faqat shunaqa sifatli sotib qo'yasiz, shunaqa katta-katta, yemlaydigan. Tayyormi? Ha, toza-tozasini olamiz. O'sha olagosh bo'lib qolganda orasida qoladi. Olagosh, olagosh, to'g'ri. Hammasi yemga tayyor. Xudo xolasa. Rahmat aka. Loyim, savdoingizga omad, baraka bersin, omadingiz bersin. Loyim, mana shunaqa qo'llardan ko'p-ko'p olib kelib, xalqimizga xizmatda yuravering. Rahmat, hurmatli aka-ukalar. Mana shuni bosib, podlisa qilib qo'ysanglar bo'ldi. Rahmat.